Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari. Ingliz tilini o'rganishda davom etamiz. Bugungi darsimiz davomida ingliz tilida to'ldiruvchi va buyruq gaplar haqida o'rganamiz. O'zbek tilida asosan ni, ga, da, dan kabi qo'shimchalarni oluvchi so'zlar to'ldiruvchi vazifasida keladi. Bugungi darsimizda ni qo'shimchasini olgan o'zbek tilidagi so'zlarni ingliz tilidagi gap tartibida qanday kelish haqida o'rganamiz. Qolganlari haqida esa batafsil predloglar mavzusiga yetganimizda o'rganishimiz mumkin. Ya'ni o'zbek tilida misol keltiradigan bo'lsam, men kitobni o'qiyapman gapida to'ldiruvchi qaysi desam, ya'ni ni olgan qism deb javob berishingiz mumkin. Ya'ni kitobni so'zi. Ushbu gapda to'ldiruvchi kitobni so'z birikmasi so'zi ingliz tilida esa to'ldiruvchining gapdagi o'rni doim kesimdan keyin bo'ladi. Misol uchun shu gapni ingliz tiliga tarjima qilamiz. Men kitobni o'qiyapman. Buni har doimgidek gap tartibiga binoan ega, kesim, kesimdan keyin to'ldiruvchini joylatish orqali tarjima qilamiz. I am reading a book. Men kitobni o'qiyapman gapi fasl bo'ldi. Boshqa misolga qaraydigan bo'lsak, sen mashqni yozyapsan. Ushbu gapda yana to'ldiruvchini ajratib olamiz. To'ldiruvchi mashqni, ega esa sen, fe'l esa yozyapsan shakli. Buni ingliz tiliga tarjima qilganimizda yana ega, kesim, to'ldiruvchi shaklida tarjima qilamiz. You are writing an exercise. Sen mashqni yozyapsan. Ingliz tilida olmoslarning ham to'ldiruvchi shakli mavjud. Va ba'zi bir olmoslar asosini o'zgarishi orqali to'ldiruvchi shakli hosil qilinadi. Ya'ni ularning ro'yxati quyidagilar. Me, meni, menga, mendan. You, seni, senga, sendan. Him, uni, unga, undan. Her, uni, unga, undan. It, uni, unga, undan. Him, o'g'il bolalarga nisbatan. Her, qizlarga nisbatan. It, jonsiz buyum va hayvonlarga nisbatan. To'ldiruvchi olmosh vazifasini bajara. Us, bizni, bizga, bizdan. You, sizlarni, sizlarga, sizlardan. Them, ularni, ularga, ulardan. Bular ishtirokidagi gaplarga qaraydigan bo'lsak, masalan, he has got a homework, he's doing it. Uning uyga vazifasi bor, u uni bajaryapti. Ushbu gapda birinchi gapda berilgan homework so'ziga qarab keyingi gapda to'ldiruvchi olmosh sifatida itni qo'llamoqda. Negaki uyga vazifa jonsiz zot, unga nisbatan it olmosh ishlatiladi. Agar homework ko'prikda bo'lganda edi, buni themga o'zgartirar edik. He has got homework, he's doing them. Uning uyga vazifalari bor, u ularni bajaryapti tarzida. To'ldiruvchi olmoshlarni o'zidan oldingi gapda joylashgan to'ldiruvchining shakliga qarab tanlaymiz. Bu ya'ni boya yuqorida ko'rib o'tgan birinchi misolimiz bilan ikkinchi misolimizda keltirilgan so'zlar kabi tanlanish shart. Ingliz tilida buyruq gaplar. O'zbek tilida ham, ingliz tilida ham buyruq gaplar doim fe'lni boshiga chiqarish, gapni boshiga chiqarish orqali aytiladi. Misol uchun, och eshikni, yoz mashqni deb o'zbek tilida buyruq gap hosil qilishi mumkin. Ingliz tilida ham xuddi shunday, doim gapni boshida fe'l keladi. Masalan, do it, buni bajar. Stand up, o'rningdan tur. Swim, suz. Bu gaplarni inkor qiladigan bo'lsam, men fe'ldan oldin don't so'zini qo'yib qo'yaman. Bu orqali buyruq inkor qilinadi, ya'ni ish-harakatni bajarma, qilma degan ma'nodagi buyruq beriladi. Don't clean, tozalama. Don't clean the room, xonani tozalama. Don't open the door, eshikni ochma. The room is cold, xona sovuq. Ba'zan ish-harakatga taklif ham qo'shilishi mumkin, ya'ni shuni qilsakchi, bugun muzqaymoq yeylik, birga o'ynaylik tarzidagi gaplar ham uchraydi. Bu gaplarni ingliz tiliga tarjima qilishda let's so'zidan foydalanamiz. Ya'ni let's taklif ohangidagi buyruq gaplarni ifodalaydi. Masalan, let's play the piano. Pianino chalaylik. Let's go. Ketdik. Let's
room, xonani tozalaylik. Ushbu gaplarda gap buyruqga nisbatan taklif ohangi ifodalanmoqda. Shunday qilib, bugungi darsimiz davomida ingliz tilida to'ldiruvchining gapdagi o'rni va buyruq gaplar haqida ma'lumotga ega bo'ldik. Tarjima shunosida oshiruvchi darslarimizda ham birgalikda davom ettiramiz. Bugungi 5-chi darsda quyidagi so'zlarni o'rganamiz. Toothbrush, cho'tkasi. Door, eshik. Sleep, uxlamoq. Meet, go'sht. Learn, o'rganmoq. Come here, bu yerga kel. Cupboard, shkaf. Window, deraza. Write, yozmoq. Berilgan gaplarni ingliz tilidan o'zbek tiliga tarjima qiling. Men o'qib beraman. Where is the cupboard? Bring a toothbrush. Come into the hall. Salim is memorizing the lesson. Read the lesson. This is the door who is learning the lesson. Karim is learning the lesson. This child is sleeping in the bed. Mahmoud is eating bread. At meat. Where is the toothbrush? Here. It's on the touch table. Learn the lesson. Come here. Hushit is eating meat. Bring a pen. Where is the notebook? There. The notebook is on the people's desk. There's a book on the shelf. Salim is drinking tea. Who is in the room? Who is in the yard? Drink coffee with sugar. Berilgan o'zbekcha matnni ham ingliz tiliga tarjima qiling. Bugungi mavzumizga aloqador jumlalar va gaplar ham mavjud, ya'ni bring a toothbrush, cho'tkani keltir. Buyruq gapda berilgan. To'ldiruvchilik gaplarga misol qilib, Salim is memorizing the lesson. Gapini olishimiz mumkin. Bu gapda the lesson to'ldiruvchi vazifasida kelmoqda. Bu mashqlarni ingliz tilidan o'zbek tiliga, o'zbek tilidan ingliz tiliga tarjima qilib Telegram orqali quyidagi manzilga yuborsangiz, o'zim tekshirib beraman. E'tiboringiz uchun rahmat.